Muhammad Yoqubbek Badavlat. Muhammad Yoqubbek Badavlat 1820-yil atrofida Toshkent yaqinidagi Piskentda. Boshqa ma'lumotlarga ko'ra, Andijon yaqinidagi Kapa degan joyda 1877-yilda tug'ilgan. 1860-1870-yillarda Sharqiy Turkistondagi 7 shahar va Qashg'ar hukmdori bo'lgan. Yoqubbekning kelib chiqishi va hayotining ilk yillari haqida ma'lumotlar noto'la va qarama-qarshidir. Hattoki uning tug'ilgan yili ham aniq ma'lum emas. Masalan, 1876-1877-yillarda Qashqarga tashrif buyurgan general Kuropatkinning ma'lumotlariga ko'ra, garchi o'sha payt Yoqubbek ko'rinishidan 50 yoshlarga o'xshash bo'lsa-da, odamlar uning yoshi 58-64 atrofida deb aytgan. Ya'ni tug'ilgan yilni 1812-1818-yillar oralig'ida deb ko'rsatgan. Boshqa tomondan Musa Sayrami, Qashqarlik tarixchi Yoqubbekning zamondoshi, u Oqmachit komendanti etib tayinlanganda atigi 22 yoshda deb yozgan va uning tug'ilgan yilini 1827-1828-yil deb ko'rsatgan. Zamonaviy tarixchilar Yoqubbek bilan Qashqarda suhbatlashgan va uni 1820-yilda tug'ilgan deb hisoblagan Britan diplomatlari fikrini haqiqatga eng yaqini deb aytadi. Uning qaysi millatga mansubligi ham aniq emas. Britan diplomatlarining fikriga ko'ra, uning ajdodlari Qorategin degan joyda, hozirgi Tojikiston Respublikasida, keyin esa Samarqand yaqinida yashagan. Yoqubbekning u yerda tug'ilgan otasi Pir Muhammad Xo'jandda o'qigan va Piskentda qozi bo'lib xizmat qilgan. Yoqubbekning eng mashhur tarjimai holi muallifi Bolger uni tojik deb, Britan diplomati Belliv esa Emir Muhammad Yaqub Xon Uzbek of Qashqar deb atagan. Ta'kidlash joizki, 19. asrda O'rta Osiyo mintaqasida milliy mansublik tushunchasi hozirgidan jiddiy farq qilgan. Xususan Yoqubbekning yordamchisi Mirza Ahmad o'z rahbarini sartlardan deb hisoblagan. O'sha paytlarda O'rta Osiyo o'troq xalqlari shunday atalardi. Zamondoshlarning guvohlik berishicha Yoqubbek Forsiyda bemalol gaplashgan. Uning fors tilida ham, turkiy tilida ham yozilgan farmonlari mavjud. Qo'qon hokimligida xizmati. Yoqubbek o'gay opasiga uylangan Toshkent beki tomonidan Chinoz tumani hukmdori etib tayinlangan. Taxminan 1851-yil esa Oqmachit beki bo'lgan. Keyinchalik xizmat pillapoyasi bo'ylab juda tez harakatlangan. U tomonidan Qo'qon hukmdori Xudoyorxonga qarshi uyushtirilgan muvaffaqiyatsiz fitnadan keyin 1853-yil Buxoroga qochgandi. Xudoyorxon ag'darilgandan keyin 1858-yil Qo'qonga qaytgan. Qashqardagi hukmronlik. 1894-yil Sharqiy Turkistonda Manjur Xitoy hukmronligiga qarshi kurash uchun ko'tarilgan Qashqar hududidagi isyonchi kuchlarga rahbarlik qilgan Buzruq Xo'jaga harbiy yordamchi etib 1865-yil Qashqarga jo'natilgan. Tez orada Yoqubbek Qashqardagi hokimiyatni zo'rlik bilan tortib oldi. Shundan keyin Sharqiy Turkistonning boshqa shaharlarini bosib ola boshladi. 1872-yil tog' mamlakati bo'lgan Sarichko'l va Urumchini bosib oldi. Shundan keyin 7 shahar davlatiga asos solinishi ma'lum qilindi va uning hukmdori bo'lib oldi. Bu davlat tarkibiga Sharqiy Turkiston hamda Jung'oriya, ya'ni Ili o'lkasining istisno qilganda zamonaviy Xinjiangning butun hududi kirardi. Yoqubbek qat'iy tashqi siyosiy liniyaga ega bo'lmasdan Turkiya, Rossiya va Angliya o'rtasida ustalik bilan mushkulliklarni yengib o'tishga harakat qilgan. Urumchi 1876-yil xitoyliklar tomonidan tortib olingan. 1877-yil 31-mayda uni o'zining saroy ayollari o'ldirgan. 1870-yildan boshlab otaliq g'ozi badavlat, ya'ni iymon himoyachisi va baxtiyor deb atalgan. Yoqubbekning o'limidan so'ng uning taxtiga da'vogarlar o'rtasida kurash boshlandi. Bundan foydalangan Chinlar Xitoyi 1878-yil 7 shahar davlatini tugatdi. Qashqarni qo'lga olgandan so'ng xitoyliklar Yoqubbekning jasadini kavlab oldilar va yoqib tashladilar. Tashqi siyosati. Muhammad Yoqubbek Buxoro amirligi va Usmonlilar imperiyasi bilan do'stona munosabatlar o'rnatgandi.
Buxoro amiri va Usmonlilar sultoni unga amir unvonini berishgan. Muhammad Yoqubbek Rossiya va Britaniya imperiyalari bilan muzokaralar olib borgan.